Ana, kelyapti, kelyapti. Signal chal, signal chal. Rossiyadan kelyapti, yerim. Yaxshilab chal, hamma qo'shnilar eshitsin. Oh, qizlik ota uyim va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum, dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim, xotin. Kim edi bu? Enam-ku, qaynonangiz. Ha, tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turib sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alish-ku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men maksimalniy воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelganda? Otangni og'ziga. Yo, hozir ishtoniga biron narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu bo'lsa chingalchi kuyni katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz, kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bilay. Vel. Sen kimsan, ey? Точка ni xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Kampir, uy Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xo'roz paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu петух? Kimsan, ey? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz G'ani. Buni ham tuqqanding, a? Bu dadang. O'sha kuni uxlaylik dedim sanga, ha? Qani, dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani vaho. Qo'y. Ya, lala ko'takliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Shu bolalaringga olib keldimda. Ha, ho'kizdek katta bo'lib ketishini qayerdan bilay, kichkinacha edi-ku. Bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Buni paxtasi borku, Amerikadan olib kelinadi. Materialni ham yumshoq qilib chiqargan, botmaydi, namlikni ham o'tkazmaydi. Buni Rossiyada turib ham olsa bo'ladi Wildberriesdan. Voy, o'lib Sen kimsan? Amaki, chektira olmaysizmi? Ho, российский mi? Bas qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlabman, bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, ничего. Mana mani ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kim? Dilmurod Dima deydi hamma. Nima, dadangman man, dadangman.